Qaynonam yomon deb kelgan ayolga o'tiramanda, давай aytamiz, хорошо, shuni yomon, вообще yomon, вообще yomon deydi. Ho'p, chunki yomon odam bo'lmaydi. Har birimizni ichimizda ham rahmonimiz bor, ham shaytonimiz bor. Shu odam agar bu odamda faqat yomon narsani ko'rayotgan bo'lsa, demak, ichida zulmat borda. Вообще yomon odamni bitta bo'lsa ham yaxshi tomonini topishga harakat qilamiz deymanda. Mana, bola tug'ding, bola tug'ganingda shu ayol qanday munosabat qildi deyman. Вот elementar narsalardan, chunki ko'z ko'rmaydi. Aytganman, nima bo'lgan, роддом ga kelganmi? Ha, kelgan. Ko'tarib, nimadir ko'tarib kelganmi? Ha, ko'tarib kelgan. Keyin bolang tug'ilganda olib qaraganmi? Ha. Sanga yordam berganmi hech bo'lmasa cho'miltirayotganda? Ha, yordam bergan. Demak, unaqa yomon emas. Demak, nimasidir bor. Ha, sekin sekin tushunyapsiz. Keyin anavi yotib ovqatlantirib, bolangni emizib qaraganingda atala patala qilib olib kelib berganmi? Kelin, mana buni yeb oling, novvoy choy iching deb issiq choy olib kelganmi? Bundoq qaraydida, deydi, bo'lgan deydi, tan olishni boshlaydi. Hozir bolang qayerda deyman. Bolam o'zi qaynonamda. Qarayapti bolangga. Обязан mi qarashga? Majburmisanki bolangni qarashga? Majbur emas man hisoblayman, a u majbur deb o'ylaydi. Qaynonang sani bolangga qarashga вообще majbur emas. Qaynonang sanga nimadir qilishga umuman majbur emas. Lekin agar nimadir sanga gapirayotgan bo'lsa, agar shuni shu pozitsiyada begona ayol manga gapiryapti demasdan, onam gapiryapti deb qaragin. Yo onang umuman urushmaganmi hayotingda? Yo sizni urishmaganmi, yo mani urishmaganmi, tayoq yemaganmi? Tayoq yemaganmisan? Man yeganman. Onadan xafa bo'lmaymizda, onani norma qabul qilamizda. Qaynonani bitta gapi bizga shunchalik og'ir botadi. A demak, nimadir borki, san shu narsa, shu gapga loyiq bo'lyapsan. Demak, nimadir borki, san shu gapni eshityapsan. Ishla o'zingni ustingda, o'zingni ustingda ishla shuning uchun. A biz nima qilamiz? Qaynonamni to'g'irlab beringlar. Qaynonam yomon, uni to'g'irlash kerak. Bo'lmaydi unaqa, hech qachon bo'lmaydi. To o'zingga qaramasang, toki o'zingni tushunmasang, hech kimni o'zgartirmaysan.